assalomu alaykum aziz yurtdoshlar kanalimiz obunachilari bizni uzatib boradigan obunachilar mana bugun sizlarga xommom parelka qilishdi xudo xohlasa noldan mana video syomkasini boshladik noldan ko'rsatib boramiz kanalimizda yangilar bo'lsa kanalimizda mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib bo'ysanglar shu xonomiz bitguncha sizlarga etapma etap videoga olib ko'rsatib boramiz aziz yurtdoshlar videolarimiz qiziq bo'lsa albatta layk bosib like, qo'yasizlar qani bo'lmasa bir boshdan tanishtirishni boshladik bu yer mana yechinib kiyinadigan xona bo'ladi hozir buni utuplitr qilinyapti slakoblokka rekalar to'qib chiqildida rekalarga bu qatirilyapti buni ustidan haligi yaltiroq narsadan yana qatiramiz добавiчный qilib bunimizi qatirishdan maqsad buni qatirishdan maqsad issiq ushlab qoladi issiqni chiqarmaydi sovuqna kirgizmaydi bir xilda havoni ushlab turadi Hammomlarga, uylarga o'tiradigan uylarga mana shu narsadan devorga qo'yishlarni tavsiya qilamiz hop uyga qo'yamiz deganlarga hammomga qo'yamiz deganlarga o'ylashadi issiq uylarda deydi sichqon kalamush shunga o'xshagan hasharotlar ko'p bo'ladi deb o'ylashadi bunimizi mana ko'rib turibsizlar shisha tolalardan yasalgan bu shisha tolasidan har xil kimyoviy narsalardan yasalgan yani biz buni qoqqanimizcha hamma yog'imiz qitishib ketdi qo'llarimizga sanchilib xullas bunga sichqon ham kirmaydi kalamush ham kirmaydi buni chaynab tesha olmaydi buni ichida yurolmaydi sichqon kalamush yurolmaydi ko'rib turibsizlar aziz yurtdoshlar <laughs> videolarimiz qiziq bo'lsa obuna bo'lib qo'sanglar kanalimizga etapma etap qolgan joylarini e, ham videoga olib chiqarishga harakat qilamiz mana bu yerga endi yirtamiz bu yerda bu yerga pechka qo'yiladi ham pechka ham gaz o'tindan hamda svetdan ham isiydigan bo'ladi kimga shunaqa hammom kim shunaqa hammomlar qurdirmoqchi bo'lsa shunaqa parelka qurdirmoqchi bo'lsa telefon nomerlari ekranda chiqib turadi bir og'iz aytib ham o'taman shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin to'qson to'rt kodi bilan besh yuz oltmish sakkiz nol olti o'ttiz olti telegram va telefon qilib aloqaga chiqishinglar mumkin yana bitta telefonimiz o'ttiz uchlik olti yuz olti nol olti o'ttiz olti bu albatta o'zimni nomerim u biz o'zimiz mana buni пaчкаsini ko'rsatib o'taman hozir sizlarga mana ko'rib turibsizlar De, bana, bana ise, de, bu yerda bu yonmaydi deb mana bunaqani anaqani rasmini chiqarib qo'ygan bu yerda esa ekologicheskiy toza degan maqsadda bu daraxtni rasmini chiqargan va tagiga yozib qo'ygan bu yerda mana hasharat rasmini chiqarib qo'yibdi buni ichida bemalol hasharotlar yurolmaydi bemalol yurolmaydi bu qitishtiradi bu bu yerda qo'ng'iroqchani chiqar shum izolyatsiya ekan mana tovush o'tkazmaydigan tovush tovushdan ham saqlaydi ekan сохранят прохладу bu yerda aytyapti sovuqdan saqlaydi deyapti mana ko'rib turibsizlar hozir bu yerda qog'ozi ham bor mana mana kengligi uzunligi qalinligi yozib qo'ygan issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsiyenti ko, shunaqa ko'rib turibsizlar hozir mana bu yerlar pi bo'ladi mana buni deydi buni ustidan yaltiroq yana bir qator qotirilib chiqiladida keyin buni ustidan yaltiroq qotiriladi va patolog bo'ladi bu yerda patolog bo'ladi potologi ham shu singari utupir bo'ladi tagiga yerga tashqariga ichkariga toplil qilinadi topli tokli pinoplek tashlanadi ustidan to'plipol bo'ladi keyin haligiaqa nima desa bo'ladi qora qog'ozga o'xshagan narsa tashlanadi namlikni sovuqni zakni o'tkazmaslik uchun alhamdulillah shunaqa narsa qo'yiladi bu yerga mana pechka undaydi ariston narsalar o'rnatiladi telefon nomerlarni yana bittasini aytib o'tamiz ustamiz telefon nomeri o'ziga telefon qilib bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin andijon bo'ston buyog'i quva bo'lsa farg'ona quva asaka shu hmm, yaqin o'rtalarda bo'lsa qatnab ish qilaveramiz uzoqroq joylarda bo'lsa yotoq joyi bo'lishi kerak biz o'zimiz sharxondanmiz asaka do'rmon sharxon shu yetlar bizga yaqin shu o'rtadan bir qurdiruvchilar chiqib qolsa ustamiz telefon nomeri to'qson to'rtlik besh yuz oltmish olti nol to'rt qirq to'qqiz raqamlariga bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin videolarimiz yoqqan bo'lsa albatta layk bosib qo'yinglar obuna bo'lib qo'ysanglar ummamizni bitish jarayonini etapma etap videoga olib sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar salomat bo'linglar layk bosishni unutmanglar